Hurmatli obunachilar, video davomini tushirib olib, mana xudo xolasi inshaalloh yeb ichlarini ko'ringlar. Tan joni sog' salomat. Hammasi kulib turibdi yuzlari. Bir video obzori Husundan akamizni o'zlari bilan boshlaymiz mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xorbek, yaxshimisiz? Charchamasdan. Ha, rahmat. Qanaqa o'zingizlar? Aka, nechta kelyapti? Nima qachon qanaqa paytda kelsin? Hozir 50 ta keldi. Aka. 50 ta yetib keldi, xudo xolasa mana. Aha. Erta indinglarga xudo xolasa Alloh nasib qilsa yana 2 tadan oshib bor. Keladi? Ha, keladi. Aka, sementallar ham bor. Rasa sementar so'rashuvdi. Aha. Aka, necha kilodan necha kilogacha? Qanchadan qanchagacha kilolar? Sementallar 200 kilodan 300 kilogacha bor. Ha? 200 kilodan pastida ham bir ikkita bor lekin. Joyib. 2 ta molingizchi semental ham bor, angus ham bor, avlekollar vashi dodalari bor. Smeshinli sementallar bor. Anaqa qizil angus estonlarni top keldim, aka. Mashalloh, hurmatli obunachilar. Sizlar rahmat. Niyat qilganlar like qo'ymanglar. Xudo xolasa. Bombalarni olib kelsin hozir. Mana hurmatli obunachilar, hozir kelganidan 50 tadan 6 ta bo'ldi. 6 ta polchin bo'ldi. Polchinni ham qilib oldik. Sinovni aytib. Kevoringlar janvarlar. Husundan bular necha oylilari do'stim? Bular 4 oydan 6 oy, 7 oyga qarab ketayotgan oldi. 4 oydan, ha? Ha. Mashalloh. Lekin go'dalari yaxshi, baland-baland. Odil aka, oyoqlari uzun o'sadigan bo'ldi. Kechiq. Mana, xo'sh, qarang. Mickey Mouse bor, Angus bor, Eston bor, qizil Angusi bor. Sementalga chachkalar bor. Xullas, gibridlari ko'p, Greenford tosh bosadiganlaridan kelgan. Tozalari keldi, Odil aka. Do'stim, bularni nima deydi bular? Pasos demaydimi yo bular? Bular patsoslari ham bor. Patsoslari shular. O'zi borib paltarashka degani kattaroqlari bo'ladi-da. Shuni aytib o'ting, o'tganda so'rashdi kommentariyalarda. Aha. Patsos onasini tegidan ajragan buzoq bo'ladi. Ko'ringlar. Hurmatli obunachilar. Paltarashkalar kattaroq. Mana qaranglar. Mashalloh. Mana sizlarga. Hammasidan bor. Xudo xolasi bulardan 200 ta kelyapti. 50 tasi kirib keldi. 6 tasi polchin bo'ldi. Manzilimizni eslatib o'tdik. Telefon raqamlarimizni 93li bilan 527 89 58 raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ichida limuzini ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Mana. Nima deysizlar endi bunisiga? Hozir intervyuni zo'r bo'ladi. Mana bloger bo'lib ketaman-u. Husundan? O, muxlis. Do'stlar, endi bularni nimasidan boshlaymiz? Chat. Var chaqqonsiz Odil aka. Tushdir, Elmir Damitga. Odil aka, ko'rdingiz, hozir kelib tushdi. Hali bir tayyorlik charchog'i ham chiqmadi. Aha. Hali dam ham olmadi. Lekin mollarning bo'ybaslari, go'dalari zo'r. Zo'r-a? Kichkina mol emas. Hammasi bo'ydor mollar. Ichida bir ikkita sal maydasi bor, atak. Qo'ying, hammasi yirik mollar. Qanaqa topishmoq o'yin o'ynaymiz. Narxini qanaqa belgilaymiz? Necha puldan, necha pulgacha yo'q. Narxi ham yengil, aka. Bular hozir sal kechga borib o'z holatiga sal yaqinlashadi. Ja, o'z holatiga kelmaydi-yu, yaqinlashadi, xudo xolasa. Aha. Narxlarni ham yo'lida qilib beraman, Odil aka. Mollarni bitta tushiring. Janvarlarni. Mana. Mana bitta yaxshi deb katta fermadan zo'r qolganman. Qani, yo'l nima bo'ldi? Yo'l azobi bu gal. Bo'lib turibdi-yu yo'l azobi. Yo'da hali 2 tadan oshib molimiz turibdi, boqyapmiz. Aha. Bular ham ozgina turdi endi, boqildi. Mana shunda problema dokumentida bo'libdi-da, xudo xolasi. Shuni ozgina dokument tayyor bo'lishi, karantin vaqtlari chiqmayapti hali. Ha, aytgancha, tamojinga kelgan mollar hammasi 20 kundan 1 oygacha karantinda turibdi. Qizil angusi bor, estoni bor, greyfordi bor, angusi bor. Mana bu qora anguslar bor-ku, mana bu qora shoxchasi borlari. Ha. Ular bor-ku, nima ekan? Eston ekan. Eston? Qora estonni men ko'rmagan edim. Bu yoqda ko'rdim-da, buni angusni nima chatishganmi, bu yoqdan so'rasam, yo'q, bular eston dedi. Qip qizil estonlar. Ha, oltitasini olib ketib qolishdi, ko'rgan bo'lsangiz. Do'stim, endi bularni narxi qanaqa qo'yamiz Husunda? Narx navolari, xudo xolasa o'z holatiga qarab yo'lida. Masalan, yo'q, dastavkalarini hisobingni ol. Nimadir qil, bonus qil, ichidan nech pulidir, nimadir o'tib ber. Dastavkasi Toshkent bo'yicha ikkita olishsa bo'ldi. Boraveradi, haqqi o'zi. Boraveradi. Ha, oblastlarga endi sal bir mashina yaqin olishsa boraveradi. Bizga chunki bilasiz, Odilaga texnikamiz yo'q. Aha. Keyin
Ona qani ko'p pulam qo'yib sotmayman, odilaga dastlabkasini qilib beraman. Yumalasa bo'ldi. 10 millionli mol 11 million sotishim kerak bo'ladi-da. Astiga siz buyoq etib turing. Mana buni qarang, mana kichkinalari, kichimasidan qarang, qanaqaligini. Mana ayngisi. Mana pandani qarang, bu vashim joyida boqyapti. Gap yo'q. Narxlari qanchadan, do'stim? Odil aka, buni narxlari 9,5 milliondan boshlanadi. 13 milliongacha, aka. 13 milliongacha. 9,5 millionliklari juda ko'p emas. Eng arzonini ko'rsat. Mana buning nechi bo'ladi? 8 raqammi, 9 raqam berdi. Hammasi 9. Mana. 6 9. Mana jonim nechi bo'ldi mana shu? Buni Odil aka 10,5 ga beraman, bu qizilangus. Bu bunaqasi kamyob. Oz so'lib turibdi-yu, mol lekin bo'ylari baland, mamlar vashim bo'ldi. O'tganlar ham e'tibor qilsangiz, oyoqlari uzun-uzun, yirik-yirikda bular, lekin patsos. Lekin ani paltarashkalar olib kelyotdimi? Shulardan kam emas. Qarang, nima qilamiz endi 10 tasini qanaq tanlashni bilaman, rangli bo'lib ketib qoldi-da bu yerda mana angus bo'lsa, angus. Hammasi to'ni chiroyli. Hammasidan bor, lekin hammasi haqiqatda terib olingan. Sementali ham bor ichida bitta. Gap yo'q. Bavlan qarang, odilaga, mana buni qarang. Mana buni qarang. Toza iligi to'q, sutga to'ygan, hammasi mo'shni molda. Lekin charchog'i bor. Charchoqda turgan sementlar o'zini bekitib o'ralganda. Kirib keldi, hurmatli obunachilar, kirib keldi bu yaqinda. Yangi partiya. Mazza qilib o'xshadi, anu limuzinlarni qarang. Hammasi iligi to'q molda. Mana chiroyli narsaga ham ko'ringlar. 9,5 milliondan 13 milliongacha kelib o'vurishadi. Orqalari to'r burchi. Odil aka, nechchi bosh bor? 44 bosh. 44 bosh qoldi bu yerda. Hammasi bir joyda bitta odamga bor-ku. Qancha yo'lida qilib beraman Odil aka. Yo'q, o'pdim suvda. Mana buncha summadi. Yo'q, 10 ta olgan odamga buncha summadi, tanlab olgan odamga mana bunaqa summa deylik. 10 ta olishsa 12 milliondan tanlab olishadi. O'zi yoqqanini. 20 ta olishsa 11,5 milliondan tanlab olishadi. Ichida yoqqanini? Agar hammasini bir joyda olaman deysa 11 milliondan dastlabkasini qilib beraman Odil aka. Xorazmgacha. Ves O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha. Yetgan joyligiga yetib boraman Alloh xudo xolisa. Hurmatli obunachilar, sizlar so'ragan narsalar. Ikkita Mikke Mamus, bitta limuzin, bitta angus, qo'llar baqvat, bitta Greenford yoki Abligolga Shvetsiya chiqqani deb so'raganlarga mana. Hammasi Odil aka, hammasi mana bilan qarang, qizillar qarang uzunligini. Jonivorlar sutga to'ygan. Bular o'rtoqlar tosh bosadiganlar. Mana angus. Mana ikkita angus kichkina. Mana. Kichkinalar. Bularni narxi bilan kelishaveradi. Mana bilan qara, shoxli bo'lsa ham atilabdan olganman, tanlab olganman o'zim. Oldalari osilgan, orqalari keng. Bular boqsa, do'stim, so'nggi nafasgacha qancha go'sht yig'adi bu yerda? Tonnalardan qilsan, aka, bo'ladigan bo'ldi. Borada. Chunki men bularni onalarini ko'rdim, deyodi. Mana qara. Vashim yuragan onalari ham Odil aka. Molni maqtab o'tirishmasi bor narsa. Mol mana sifat. O'zi mol o'zini o'zi maqtaydi. Men maqtamayman Odil aka, o'zi ma'lum. Agar bizlar shoshmasdan, hurmatli obunachilar, bular ushlab turib, ana 4 kun bir hafta o'zida qo'yib qo'yib sotadigan bo'lsa, bular ancha ochiladi. Hozir hammasi uyquda. 3 kundan keyin ancha boshqa mol bo'lib qoladi, uyoqdagi holatiga yaqinlashadi Odil aka. Mollarni qarang, jasadi zo'r, uzunliklari zo'r, bemalol kelaversin mana, og'irsin, sog'lom mollar. Qolganlari qachon kirib keladi? Solishtiraversin. Kimgadir qimmatdir, kimgadir arzon Odil aka. Endi biz ham qo'ldan kelgancha yengillatib beramiz. Chunki unaqa 5 qo'l og'zimizga tiqmaymiz aka. Kommentariyalarda yaxshi gaplar yozayotgan akalarim uchun hamisha qorasi molga to'lib tursa. Iloyim aka. Yo, menga qara. Lazer olasizmi, guruch olasizmi, nohat olasizmi, ichida bari kurmang bo'ladi. Bo'ladi, aka. Endi tolyog'och to'sin bo'lmaydi degan joylari ham. Birovni so'ziga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, sizga non olib kelmaydi shu odam, to'g'risiz. Hurmatli obunachilar, lekin eslatib o'tamiz, hammamizdan, hammalardan 180 mingta obunachi bo'ldik. Inshaalloh keyingi oylarda 200 mingtani yuzini ko'ramiz. Shu sababli xudo xolasa, mana buqaga o'tdik, buqalarni ko'ramiz-chi. Uzoqlarni yaqin qilish maqsadimiz, uzoqlarni yaqin qilish. Keling. Bog'odan kelib turib, charchab osti qilib, soni kam. Termada odam bo'ladim, shaharda kirib kelgan odamlarga. A? Termada odam bo'ladim. Voy, aka, o'zimiz shu yerda bo'lamiz. Mana bog'da, hurmatli obunachilar, bog' tarafdan, vodiy tarafdan shaharda kelib turib, eshik tagida kutib qolasizlar. Xonalarimiz bor. Kelib, mazza qilib olasiz bor. Mazza qilishadi. Ro'sigasin. Zo'r joydan keldim mana. Onalari ham juda nihoyatda baland mol degan. Bular shu bo'larganda katta bo'ladigan degan.
uzunliklari, yani hammasi ko'tlari baland, qani. Hozir. Birorta. Mana, hurmatli obunachilar, sekin buni olib kiraveramizmi? Bo'ldi, haydaymiz, bo'ldi. Haydaydi. Qani haydadik bolalar. Jonivorlarni qarang. Voy jonivor. Alloh razı olsun. Maza qilishadigan joy yo'q-dilarki. Lekin bir joyda yoppasiga olgan odam masalan, boshi zo'r baraka topadi. 11 da deganingni, hammas bir joyga 11 da deding-a? Hammas bir joyda bo'lsa 11 milliondan dastlabkasi ichida. Qani angislarni qarang, mashina o'zi ham 11likda, misol uchun. Kelishtirib berdigan joylari bor. Odil aka, xudo xolasi molga kelgan odamlar hech qachon olib jo'natmaymiz Odil aka. Qusini tan berdi. 99% odam mol bilan chiqib ketadi. Mana, lekin haqiqatdan ham bu gal mol oldingi safarlardan ham juda ham o'tkir ekan. Ichkarida ham bor. Odil aka, kimdirligi yoqib turib molni hali sharoiti bo'lmay turgan akalarimiz like bosib, qo'llab-quvvatlab tursin. Bizga duodamiz Alloh yetkizsin. Kelishsa kelishtirib beraveramiz, aka. Kelishsa Xudo xolasa bir ikkisini to'plab kelishsa yaxshi niyat bilan. Endi ko'pchilik havas qilyapti, ko'rishyapti, lekin sharoit bo'lmayapti. Hammaligiga Alloh mashinaga olgan millatini fermalik to'lib tursin iloyim. Biz yaxshi niyatdamiz. Kir, kir. Ertaga maqsad birov bizdan baraka topish, Odil aka. Xudo xolasa olgandan baraka topadi. Mana xudo xolasa olgan klientlarimiz mana boshqalarga tavsiya qilishyapti. Sekin-sekin klientlarimiz ko'payyapti Odil aka. Endi do'stlar, Allohga shukr. U mana aybim. Mana shu kerak emas. U mana aybim. Suvda sal susroq bo'lgani mana aybim. Sababi men bu qalaga endi o'tishim, tan olaman. Endi o'tishim. O'zi bilasiz, mana kanal sigir bo'yicha chempion. Mana bilan qarang Odil aka. Mana. Baland mol, bo'ylari baland mol. Video davomida kamchilik xato joylari bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Lekin lekin degan joy bor. Buzoq bo'lib ko'rinadi, lekin videoda. Lekin o'zi yirik mollarda qanaqadir. O'tirib olsam bu ham qattiq. Ha, qaranglar. 11 milliondan xudo xolasi yomon narx emas, Odil aka. Zo'r, zo'r. Narxi zo'r. Endi uni obunachilarimiz belgilaydi. Xudo xolasi. Kelganingizda pul ayamanglar, like bosinglar. Ay, mana bunaqa qizillardan standart qilib qo'ysinglar. Voy voy. Ya xudo xolasi. Bular nima? Amli bo'lga angus, qizil angus sachgani nimaga nima bular? Qizil angus bor, limuz anaqa meydan ichida bir ikki limuzini ham bor. Asosan Eston ko'p bo'ldi. Eston ko'p ha? Ha. O'zi Eston tonlari ham bunga qaraganingiz to'q rangda bo'ladi. O'zi Estonning muxlislari bor. Mana qarang Greenfordni. Bu hurmatli obunachilar Greenford ham bor mana. Ikki emas qarang. Hop, bular so'lib turibdi Odil aka. Mana, video davomida nobodo anomani bo'lib qolmasin, ne so'kib qo'ymanglar. Yuzlariga e'tibor beramiz, xudo xolasa. Hammasi ishtahasi zo'r. Faqat prifkasini qilishsa bo'ldi. Prifkalarni ham qilmagan. Qilsa bo'ldi. Aka, hamma yoq zo'r mollar xudo xolasa. Mana qilib o'xshat. Mana bu yoqda yana boshqa mollarimiz ham bor. O'tgan partiyada kelgan mollardan ozgina qolgan. Men o'zim bu yoqqa chiqib ketdim Odil aka. Hayol bilan sim kartam olib ketib qolmandi. Buni tashlab ketmoqchi edim. Sizga mana shu ko'pchilik limon qilishibdi-yu. Keladi, shu 1-2 kunda keladi. Mana mollarni ham mana kutib o'tirgan odamlar bor-da, mana bemalol kelaveringlar. Men keldim. Xudo xolasa bo'ldi, suvda bo'ladi. Bular kelib qopti ancha, ko'z tegmasin. Boya ko'rib xursand bo'ldim, hammasi qorilab yaxshi bo'lib qopti. Zo'r. Mana Odil aka, bu yoqda ham yaxshi mollarimiz ko'p, ikki mavslar bor. Sindan aka, bir narsani eslatib ketamiz. Chu, chu. Pul bor odamga bitta ikkita emas, qora-qora olgan ham yaxshi-da. Bular nech puldan boshlanadi narx-navolari, do'stim? Odil aka, bu yerda 8,5 milliondan 11 milliongacha bor. Aha. Qani 8,5 millionliklari? Qani qaysi ko'ringlar. Odil aka, 8,5 milliondan bori 10 ta mol mashina ichidan chiqarib beraman. Mollarni yaxshilab videoga oling. Mashina mollarni ichidan 10 ta mol beraman 8,5 million. 8,5 dan-a? 9,5 milliondan katta-potta hammasini aralash olishsin. Mana qara, mart kengi keng dunyo. Tirs etibor hammasi nechta o'zi bitta jonolar sana bor. Mana ko'ringlar o'rtoqlar. Yotganini ham turg'izamiz kerakmiz. Mana qaranglar. 89 mana 24 tami 25 tami shu 24 25 tomon 25 ta menimcha chu bular bunday qo'zg'ating siz bu yerdan yurg'izing ketdan hammasi ko'rinsa Odil aka mana jonivorlar hammasi boru zoti yaxshi mol Asadilla aka Asadilla aka shu burchakda turib turing shu yerga o'tib ketmasin bitta yurg'izib olaylik qani 24 tasi bir joyga bo'lsa husni qani o'zida bo'lib bitta tirs etadigan joyini gapiring shunaqasi bo'lsa mana 25 ta 24 ta odalarga bo'ldi ha bo'ldi 24 yoki 25 ta mana bularni ham oling bitta hammasini oling o'sha rangni o'zing asliga ketib yubordilar aka
Mana o'zimizda. O'zimiz, ha? O'zimiz astagamizda mana. Mana Greenford. Mickey Mouse. Hoj. Gibrid o'rtoqlar, sizlar faqat buni yuzini xunuligiga e'tibor bermanglar. Bular toza semitalyan ustiga chiqib ketadi vest bo'yicha. Mana shular toshi og'ir keladi. Pocha. Hozir bular kuniga grubiy gavariga gapirganda qanchadan rasot bo'yapti do'stim bular? Bular rasotini hisoblamayman, odilaga o'tgandan aytganman. Ya, demoqchi bo'lganim, qarang-da, 50 ming, 60 ming yemasa kerak bir kunda. Bu jonivorlar buzoq. Yotgan bo'lsa, odilaga silos beraman, kepek beraman, somon beraman, bo'ldi. 10 milli yotgandir odilaga. Mana, nima demoqchi? 50 ming, 60 ming narsa yemaydi. Qani gapiring endi, 25 degan. Orqalari ham baqqat. Do'stlarim, asos suvga keng bo'ldi. Mana. Ko'ringlar. 8,5 milliondan 11 milliongacha yotdilar. 25 tasi bir joyga bo'lsa, 9,5 milliondan ketdi. Baraka. Baraka. 9,5 milliondan baraka ekan. Shunda ham kelishasizlar. Dastavka kimni bo'yindi bo'ladi? 9,5 milliondan dastavkasi ham mendan oldi lekin. Qatgacha. Yo'q, O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'ylab dastavka tekin 9,5 milliondan bo'lsa bir joyga. Shunda ko'rishadi molni, yoqsa 9,5 dan baraka qilishadi, mol hech qanaqa rasxodsiz fermerlik kirib boradi. Kirib boraman. Husnni Dushamgul baraka qildik do'stim. 2 kun boqib turing desa boqib tura olasizmi? Zakalat bersa bo'ldi odilaga. Ya, pulingizni optim to'la oladi, oladigan odam bunaqa qilsa. Boqib turaman odilaga. U ovqatdan anaqa yo'q. Siz ushab turing. Mashin mollar nima yersa yeb turaveradi. Yeyveradi-a? Yo'q, unaqa molga bermay unaqanaqamiz yo'q odilaga. Mana o'rtoqlar. Hozirgi kunda rasxod juda arzon. Hozir selozlar narxi tushib ketgan. Mana bizda ham Toshkentda eng zo'r seloz kepaygan. Ha, ham rasxod ham kamaylanyapti, ham mollarga effekti ham yaxshi. Mana bu nariga, mana o'tinglar mana. Yo, hozir kelganlar ko'ringlar. Mana endi sal-sal ochilyapti. Husnim bularni ochilyapti mana. Bechalarani qara. Ha, molxonamda uncha ko'rinmaydi mol. Yo, unda emas. Charchoq bor-da. Yo, bu hozir pula obdon yotadi endi, dam oladi. Oqas emas, bir qator bu yotib oladi. Bir donasi ham turmaydi. Qara, silos yemay somonlayapti. Ko'chada silos yemagan uni da hali. Mana hoz silos soldim. Ustazga kepek sep berdim, sekin-sekin yeb o'rganyapti. Lekin bir kundan keyin silos qidiradi-da. Xonadoningizda shunday buqalar hamisha to'lib tursin. Ha, qaranglar. Yuzlab, minglabini boqinglar iloyim. Husnidan aka. Bizga xizmatda. Bizani. Bizani qo'llab-quvvatlab tursanglar bo'ldi. Xudo xolasa. Nima qilamiz? Videolarimizdan davom ettiramiz, xudosi. Ertaga mana yana keladi yangi partiyalarimiz. Chiqaraveramiz. Chiqaraveramiz. Chiqarishdan erimaymiz. Yana yangilarni kutib qolinglar. Mana bundan ham boshqa parodalar keladi, xudo xolasa. 93li kod bilan hurmatli obunachilar 527-89-58 33li bilan 500-00-62 raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin mana. Hammasi sog'lom. Ko'stingiz, Alloh xayrli qilsin. Film